Qodirov Shohidjon Nabijonovichman. Otam O'zbekiston xalq ustasi Nabijon Qodirov bo'lishadi. Va eshitganmiz bu inson haqida va O'zbekistonni eng tanitadigan deylik figuralardan, suvenirlardan birining muallifi deyishadi, to'g'rimi? Ya'ni mana shunday O'zbekiston deganda ko'p joylarda ko'rinadigan xonadonlardan tortib siyosiy dargohlargacha mana shularning asosisi, dadam. Qachon boshlagan bu ishni? Bularni o'zi dadam yoshliklaridan, o'zi 6-sinfdan ustaga shogird tushib boshlashgan va keyinchalik oldin shulagan qilishgan va keyinchalik 90-yillar boshida mustaqillikdan oldin o'zi figurkalarga o'tishgan. Mana shu figurka O'zbekistonda milliy nimalari, choyxona, mana mana bitta ham choyxonamiz. Bobolar, otalar o'tirib suhbatlashib o'tiradigan nima kompozitsiyalar. Lekin bularni miniatyuralar deyishadi, figuralar deyishadi. O'zbekcha atama ham bormi? Nima deyiladi o'zbek tilida? Biz endi suvenir deymiz. Yo'nalish suvenir. Lekin bu mana shu ijodning mana shu turini nima deyishadi? Biz endi haykaltaroshlik, men shu kulolchilik, biz shunaqa nima qilamiz? Qorishmasa, ya'ni qorishmasa. Shularda o'sha birinchilardan bo'lib O'zbekistonda O'zbekistonda birinchilardan bo'lib boshlashgan, keyin shu qatorda ukalari, singillari, shu oilaviy hamma bilan shuni rivojlantirilgan. Hozir endi siz uchun oilaviy biznesmi bu? Bu oilaviy biznes, ha. Shundan. Qancha odam ishlaydi bu biznesda? Bizda ammalarim, nimalarim, amakilarim, jiyanlarim 50dan oshiq bizda oilaviy nimamizda bu. Umuman bir 100ga yaqinsa ham bo'ladi. 100ga yaqin. O'rni kelganda shu mavzuga bir to'xtab o'tmoqchiman-da, yaqinda statistikani ko'rdim, O'zbekiston davlat statistikasini. U yerda O'zbekistonda oilaviy bizneslar soni oshib borayotgani aytiladi va vodiy qadar oldinda emasdi. Menga shunday tuyular edi, vodiyda yurganimda, Andijon, Namangan, Farg'onada oilaviy bizneslar juda katta sondagi bizneslardek. Lekin u qadar ko'p emas ekan, bilasizmi? Agar mamlakat bo'yicha hisoblaganda, yo'q, bu statistikadan xabarim yo'q, lekin bizda masalan shu otam boshlashgan mana shu nimada biz endi katta oila hisoblanamiz. Shuni 90-yillardan beri o'sha zavodda bo'lingandan keyin, zavod yopilgandan keyin shuni oilaviy xonadonlarda boshlab shu hunarmandchilikni hozir demak sexlar. Ha, sexlar desa bo'ladi. Ham o'zini xonadonida qiladi. Buni demak, keyin buni sotish. Siz o'zingiz kulol emassiz, to'g'rimi? Men kulolman. Men ham yoshligimda shu kulolchilik bilan shug'ullanganman. Shu sohada bo'lganman, faqat menda endi baribir bu tayyorlangan mahsulot sotish kerak-ku. To'g'ri. Sotish kerak bo'lganda keyin menga nima qilishgan? Ha, jihati bilan ham shu bo'ladi. Dadam keyin menga shuni o'rgatishgan. İşte boshqalarda o'sha ham o'zimizda mahsulotlarimiz yetishtirilgandan keyin uni sotishimiz kerak. Shuni sotuvini men yo'lga qo'yaman. Men nima qilaman? Uyda 4ta. 3ta o'g'il, 1ta qiz. 3 o'g'illik hammasi bu sohada? Hamma shu sohada. Qizlarchi? Yo'q, qizlar uyda. Boya so'radim-da, O'zbekistonda kulollar degani faqat erkaklarni tasavvur qilishimiz kerakmi deb, chunki chizib o'tirgan ayollarni ko'raman ko'pincha, lekin soponli o'zi bilan ishlayotganlar erkaklar asosan, ya'ni hammaning o'z roli bor. Yo'q, bizda oilaviy hammamiz qilamiz, hammani qo'lidan keladi, lekin hozirgi kunda ular shug'ullanayotgan yo'q. Mana shu suvenirlar hozir asosan qayerda chiqadi O'zbekistonda? O'zbekistonda Rishtonda chiqadi. Asosan Rishtonda. Endi hozir Rishton maktabi bor. Rishton maktabida o'zi dadam asosiy qilishgan bu nimani. Birinchilardan bo'lib hozir endi ko'pchilik qilyapti. Birinchi boshqalar ham qilishyapti. Va buni rasmiy tadbirlarda ham ko'ramiz, bu aytganimdek to'ylardan tortib eng yosh yuqori darajadagi marosim va yig'inlarda hammasi. Demak, hukumatning o'zi katta bir klient bo'lishi kerak-a bu yerda. Shunday, shunday. Biz hukumatlarga ham nimalarga qilib beramiz, davlat korxonalariga yo bo'lmasam bir sport komplekslariga bizga zakaz berishadi, biz ularga qilib beramiz. Doim, doim, doim qilib beramiz. Bozorlarda ham ko'p sotiladi bu narsa, aniqsa sovg'alar, boshqa endi qimmat narsa emas O'zbekistonning o'zidan agar sotib olsangiz. To'g'ri. Endi bu mana hozir Amerika bozoriga kirib kelyapti, masalan, necha bahosi qancha bo'ladi masalan mana bu boboyning? Boboyning endi buni hali bozorini hali to'liq o'rgana olganimiz yo'q, lekin albatta bozorbob bo'ladi, unaqa
qimmat ham qilib yubormaymiz, arzon ham qilib yubormaymiz, no, lekin xudo xolasa bu yerdagi o'sha siz hozir topayotgan hamkorlar bilan ham kelishiladi, to'g'rimi? Kelishilyapti, ha. Endi bularni masalan olib kelish oson emas-da, O'zbekistonning o'zidan samolyotda. To'g'ri, ehtiyot bo'lishingiz kerak. Sinishi bor, ha, sinishi bor. Shularni hisobiga. Lekin kimdir tayyor qilib olib kelsa, yoqadi albatta. O'zingiz qayerda o'qigansiz O'zbekistonda? Men O'zbekistonda bu sohamizga aloqasi yo'q, lekin jismon tarbiyani bitirganman institutini. Doimiy harakatda u soha bilan shug'ullanaman-da. Shunaqa. Amerikaga oldin kelganmisiz? Amerikaga birinchi marta kelishim. Qanday taassurotlar? Taassurotlar yaxshi. Mana bugun biz ko'rdik, Oq uyga boribsiz, Kapitoliyga, Linkoln yodgorligiga, ya'ni Vashingtonga kelgan turistlar albatta borishi kerak bo'lgan, lekin o'ta siyosiy timsollarda ular. Shunaqa. Ну, Amerikani yana bir o'ziga tortgan narsasi, bunchalik kecha ko'rdingiz o'zingizni nimamizni ko'rgazmamizda. Oyoq qo'yishga joy yo'q edi kecha. Shunaqa juda odam ko'p bo'ldi, shunaqa qiziqish zo'r bo'ldiki, umuman kutmagan edim, ochig'ini aytsam. Ya'ni u qadar qiziqishli deb o'ylamagan edim. Yo'q, bunaqa deb o'ylamagan edim. Siz faqat Vashingtondasiz. Shunday. Siz Chicago'ga boring, Los Angeles'ga boring, ya'ni bundan ham katta san'at dargohlari bor. Siz hozir siyosiy markazdasiz. Shunday, hozir ko'rib odamlardagi qiziqishini ko'rib hozir hamkorlar bilan gaplashib nima qilyapmiz? Уже biz bilan ishlaymiz, nima qilamiz deb уже kelajakdagi planlarni уже nima qilyapmiz? Qiziqish juda katta. Qiziqda mana bunchalik deb o'ylamagan edim. Bu yerda tadbirkorlar siz bilan gaplashganida, mana sizlar bilan gaplashganimda hozir biroq urg'uni baribir hukumat berayotgan yordamga, hukumatning quvvatlovligiga, davlat berayotgan imtiyozlarga qaratyapsiz-da. Lekin bu tomonda tadbirkorlar siz bilan gaplashganida siyosat emas, biznesga ko'proq e'tibor beradi-da. Ya'ni yaratilgan siyosiy sharoit bu tabiiydek ko'rinadi ularga. Qiziqmi mana shu muloqotdagi deylik omillar? Qiziq albatta, no. Ya'ni ular nima deyshi? Qanday qarashi masalaga sizning qanday yondashishingizda? Ularda asosan qiziqtirayotgan nimasi bu yoqqa mahsulotlarimizni yetkazish. Shuni yetkazib olib kelsak, sotuvni yo'lga qo'yamiz va do'kondorlar bilan ham gaplashyapmiz, ular ham qiziqishi juda katta. Xudo xolasa kelajakda. Endi mana biz kechib ko'rdik, prezident Biden va rafiqasi Jill Bidenning surati tushirilgan lag'am berildi Oq uy rasmiysiga va biz bilishimizcha prezidentga allaqachon tutqazilgan sovg'a. Shunday. Xursand bo'lgan bo'lish kerak prezident Biden. Endi bu juda bir siyosiy sovg'a-da. Ha, shunday, shunday. Endi siz mana shu sovg'a biznesida ekansiz-ku, sovg'alar berishning o'ziga xos jihatlari qanday degan bo'lardingiz? Sovg'alar bu mehr ulashadi bir-biriga. Qachonki sovg'a bersangiz bir tanishgan odamingizga yoki bir yaqin odamingizga, unda bir iliq taassurot qoldirasiz-da. И u ham sizga bir qanaqadir mehrini bir nima bilandir ko'rsatgisi keladi, bir ikkita tarafda bir-biriga bo'lgan mehr muhabbat oshadi-da. И shu qatorida уже ishlaringizga ham baribir bu xolasiz, xohlamasiz ta'sir qiladi. Biz kulolchilik diplomatiyasi deyapmiz, bu shubhasiz kulolchilik diplomatiyasi va diplomatiya sovg'a salomlar siz bo'lmaydigan narsa. Endi amerikaliklar ochig'ini aytaman, u qadar ko'p sovg'a berishmaydi va davlat arboblariga berilgan sovg'a bu davlatniki hisoblanadi. O'sha ofisda qoladi, masalan, davlat kotibi Blinkenga bersangiz, bulardan birortasini hozir u qoldiradi albatta, davlat departamentining ko'rgazmasiga ketadi. Ya'ni sovg'a shaxsiy emas-da. Shaxsiy. Siyosiy ahamiyatga ega narsa hisoblanadi. Lekin O'zbekistonda ham shunday, to'g'rimi? Hatto masalan deylik, mana bunday sovg'alarni bersangiz ham. Masalan, bersak bu ahamiyati ahamiyati albatta u xursand bo'ladi. Esdalik demoqchisiz-da. Shunday bo'ladi, Xudo xolasa. Shubhasiz. Katta rahmat. Rahmat. Rahmat sizga, Navoiy opa. Thank you.
O'zbekistondan, Farg'ona viloyati Rishton tumanidan kelgan kulollar bilan birma-bir suhbatlashib chiqdik. Ularni bu yerga olib kelgan omillarni muhokama qildik. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Bilasiz, kundalik yangiliklar va ular tahlili saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Siz bilan xayrlashamiz. Washingtondan Amerika ovozi uchun men Nabahori Imamova. Omon bo'ling.